Assalomu alaykum. Sizlar bilan qiziqarli faktlar kanali. Dunyoga juda ma'lum va mashhur bo'lgan ushbu kema ixtirochisi Thomas Andrews eng dahshatli halokat yuz bersa ham, Titanic 3 kecha kunduz cho'kmasdan suv yuzida turishi mumkinligi haqida odamlarni ishontirgan edi. Ammo Titanicning okean bo'ylab birinchi va oxirgi safarining qatnashchisi sifatida salkam 3000 sayyohlar ishtirokida o'zining bu fikri noto'g'ri ekanligini tan oldi. Videoni oxirigacha tomosha qilib, Titanic hozirda qayerda va qay ahvoldaligi haqida bilib oling. Siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Qani boshladik. Titanicning sayohati 1912-yil 10-aprelda boshlangan va 4 kundayoq yakunlangan. 1912-yilning 14-aprelidan 15-apreliga o'tar kechasi Titanic katta muz qatlamiga urilib, suvga cho'kib ketdi va 1500 nafardan ortiqroq kishilar hayotiga zomin bo'ldi. Kemada 2224 kishi bo'lgan. 1987-yilgacha tarixdagi eng katta fojia edi. 1987-yilda esa Donya Pass Viktor tankeri bilan to'qnashish natijasida halokatga uchragan va bu butun tinchlik tarixidagi eng katta fojiaga aylangan. Titanikda dunyoning eng nufuzli va boy odamlari va AQShda yaxshiroq hayot izlab boshqa qit'a tomon suzgan yuzlab muhojirlar bor edi. Kema barcha qulayliklar va hashamat bilan jihozlangan hamda eng oxirgi texnologiyalardan foydalanilgan edi. Biroq kema xavfsizligi bo'yicha qat'iy talablar yo'q edi. Titanikda bor yo'g'i 20 dona qutqaruv qayiqlari bo'lgan. Bu bilan yo'lovchilarning ko'pi bilan 3dan birini qutqarish mumkin bo'lgan. Lekin kemadagi vahima va shoshma-shosharlik o'z ta'sirini o'tkazadi va birinchi qayiq 65 kishi o'rniga 28 kishini olib tezda jo'nab qoladi. Ikkinchisi esa 20 kishi va uchinchisi 12 kishi bilan ketib qoladi. Kema Angliyadan chiqib, Fransiya, Irlandiya va u yerdan Amerikaga yo'l olgandi. Lekin uning safari juda tez tugadi. Muz qoyasi Titanicning o'ng tomoni pastki qismiga zarb bilan uriladi. Kemaning tashqi qatlami 100 metr uzunlikda konserva qutisidek kesilib ketadi va kemaga suv to'lib, asta-sekin kema cho'kib keta boshlaydi. 2,5 soat davomida Titanic 45 gradusga egilib qoladi va kema bo'laklari yuqori bosimga chidash bermay, qozon qismida kuchli portlash yuz beradi. Kema bo'laklarga bo'linib ketib, uning old qismi 600 metr chamasi otilib ketadi. Orqa qismi esa suv ustiga 20 qavatli uy baravari ko'tarilib, so'ngra cho'kib ketadi. Ayni paytda yuzlab yo'lovchilar va ekipaj a'zolari qutqaruv kemalarini evakuatsiya qilishga muvaffaq bo'lishdi, lekin ular deyarli hech qaysi maksimal darajada to'ldirilmadi. 15-aprel tungi soat 2:20 da muz aralash tubsiz suvlik o'z zamonasining eng ulkan, eng katta va eng qimmat turadigan 20-asrning mo'jizasi hisoblangan Titanic kemasini yuzlab odamlar bilan yutib yuboradi. Ularning aksariyati suv yuzasida qolishdi va sovuqdan vafot etishdi. Titanic halokatidan 3 soat keyin voqea joyiga yetib kelgan Carpathia kemasi 18-aprel kuni mahalliy vaqt bilan soat 9:00 da halokatdan omon qolgan 700 dan ortiq yo'lovchilar bilan Nyu-York portiga yetib keladi. Bu falokat butun dunyoni hayajonga soldi. Nafaqat unda halok bo'lgan ko'plab insonlar, balki ekipaj tomonidan berilgan noto'g'ri buyruqlar berilmasa, Titanic ulkan muz qatlamiga urilib, nari borsa kemaning old qismi jiddiy shikastlanib, to'qnashuv tufayli ko'plab kishilar jarohatlanishi, lekin kema cho'kmasdan omon qolishi mumkin edi. Titanicning tarixi afsonaga aylandi. Ko'p yillar davomida tadqiqotchilar uni suv ostidan topishga harakat qilishdi. Ammo 1985-yil aprelgacha hech kim muvaffaqiyat qozona olmadi. 1985-yil aprel oyida Atlantika okeanining pastki qismi 3750 metr bo'lgan joydan kema bo'laklarini topishga muvaffaq bo'lishdi. Topilgan kema bo'laklari dengizda ko'p vaqtdan buyon yotganidan eskirgan, lekin holati yaxshiligi tadqiqotchilarni hayratga soldi. 1985-yildan 2010-yilga qadar Titanic qoldiqlari bo'yicha 17 ta ekspeditsiyalar uyushtirilgan. Ushbu ekspeditsiyalar tadqiqotchilar bilan ham, ularsiz ham amalga oshirilgan. 17 tonnalik cho'kkan kema qoldiqlaridan 5000 dan ortiq yo'lovchilarning shaxsiy buyumlari quruqlikka olib chiqilgan. Ko'pchilik uchun Titanic dunyodagi eng mashhur kema bo'lib qolmoqda. Titanicga bag'ishlangan ko'plab kitoblar,
ko'rgazmalar. Ayniqsa dunyoga mashhur Titanik filmi tufayli uning xotirasi hali ham tirik. Ammo ma'lum sabablarga ko'ra, kemani suv ostida ko'rish tez orada imkonsiz bo'ladi. Shu sababli xalqaro tadqiqotchi guruh 2019-yil avgust oyida 14 yil ichida birinchi marta suv ostiga tushib, Titanikning hozirgi holatini tasvirlarga olishdi. Titanik qoldiqlarini tadqiqotchilar ishtirokida tadqiq qilish 2005-yildayoq yo'lga qo'yilgan. Maxsus uskunalar yordamida butun kema tadqiq etilib, avval duch kelinmagan holatlar suratga olingan. Afsuski, kema dengiz to'lqinlari, sho'r suv va ayniqsa dengiz bakteriyalari ta'sirida tanib bo'lmas darajada yomon holatga kelib qolgan. Jamoa kemaning joylashuvini bir hafta davomida o'rganib chiqdi. Bundan tashqari ular Titanikda vafot etganlarning hayotini hurmat qilib, gullar bilan ozgina vidolashuv marosimini o'tkazishdi. Mutaxassislarning fikriga ko'ra, olingan materiallar kemaning hozirgi holatini baholashga va uning kelajagini bashorat qilishga yordam beradi. Eng muhimi, kameralardagi tasvirlarga qarab, kema hozirda qanday ko'rinishdaligini ko'rishimiz mumkin. Bir yil davomida uning holati unchalik o'zgarmaydi. Ammo bu rasmlar Titanikning so'nggi taniqli tasvirlariga aylanishi mumkin va uni o'rganish uchun tushgan tadqiqotchilar Titanikni ko'rgan so'nggi odamlar bo'lishi mumkin. Sababini quyida bilib oling. Ko'pchilikni qiziqtirgan savollardan biri: nima uchun shu vaqtgacha Titanikni suv qaridan olib chiqishmagan? Javob juda oddiy. Titanikning bo'laklarini suvdan olib bo'lmaydi. Sababi u deyarli parchalanib ketgan. Agar ularni yuqoriga ko'tarishga harakat qilinsa, u mayda qismlarga bo'linib, yo'q bo'lib ketishi mumkin. Bundan tashqari kema parchalanishi davom etmoqda. Mutaxassislar fikriga ko'ra, 30 yildan so'ng kema bo'laklari butunlay yo'qoladi. Garchi ular suv ostida bo'lsa-da, yorug'liksiz va katta bosim ostidaligi uni shu vaqtgacha yaxshi holatda saqlanishiga sabab bo'ldi. Lekin hozirda vaziyat o'zgargan. 1991-yilda Kanadadagi bir guruh olimlar Titanikdan tahlilga namunalar olib, hayotning ajoyib shaklini topdilar. Buni o'rganishga 18 yil vaqt ketdi va shu narsa ma'lum bo'ldiki, bu noma'lum bakteriya temirni yo'q qiladigan bakteriya hisoblanar ekan. Ushbu bakteriyalar ajoyib mavjudotlardir. Ular o'ta noqulay sharoitlarda yashashadi, ya'ni juda past haroratda va ular uchun oziq moddalari kerak emas. Biroq bu bakteriyalar temirni juda yaxshi ko'rishadi. Shuning uchun ular tez orada Titanikni yo'q qilishadi. Ammo bu bakteriyalar haqida qiziq bir savol tug'iladi. Titanik cho'kkanda ular u yerda bo'lganmi? Agar yo'q bo'lsa, ular qanday qilib u yerda paydo bo'ldi? Bu savollarga hozirda olimlar aniq bir javob bera olishmayapti va bu savol bekorga paydo bo'lmagan. Kemaning vayron bo'lishi oldingiga nisbatan keskin kuchayib bormoqda. Shunga qaramay, bu bakteriyalar okean uchun juda muhim hisoblanadi. Sababi u okeanni har xil cho'kib ketgan narsa va kema qoldiqlaridan hamda dengiz ifloslanishidan saqlaydi. Berilgan ma'lumotlar siz uchun qiziq bo'lgan bo'lsa, sharhlarda izoh qoldirishni va videoga like bosishni unutmang. Sizlar bilan Qiziqarli faktlar kanali bo'ldi.